hadis va hayot kitobida yozilishicha muallif bu kitobni yozishdan avval Makka ga borganlar tushlarida payg'ambarimizni ko'rganlar mumkin bo'lsa shu voqea uning sababi va boshqa tafsilotlarni ham aytib bersangiz bu gap mutlaqo asossiz gap Bu bu gap yo'q yerdagi narsani to'qib olishdan iborat bor narsani buzib ko'rsatishdan iborat E, e, ya'ni o'zini xayolidagi narsani birovga nisbat berishdan iborat hisoblanadi ana shu mana shu savolda kelgan hadis va hayot kitobida yozilishicha deb aytilayotgan muallaf buni muallif buni yozishdan oldin makkaga borgan deb yozilgan tushlarida payg'ambarimizni ko'rgan deb yozgan narsani man kitobni o'zidan so'zma so'z sizlarga o'qib bermoqchiman bu o'sha muqaddima deb atalgan birinchi juzni uchinchi betini oxirgi demak faqrasida keladi bu yerda nima deyiladi avvalo albatta ustozlarim muhaddis birodarlarim bilan maslahat qildim duogo'ylarning duosini oldim va eng muhimi qayta qayta payg'ambarimiz alayhissalom ziyoratlariga borib madinai munavvarada u zotning jivorlarida bo'lib istixora qilib bashorat olganimdan keyingina bu o'ta mas'uliyatli ishni boshlashga jur'at qildim mana mana shu jumla boshqa gap yo'q bu yerda demak makkaga bordim degan ham gap yo'q balki madina munavaraga bordim degan gap bor tushimda payg'ambarimizni ko'rdim degan gap ham yo'q balki istixora qildim degan gap bor qandoq qilib yozug'liq turgan narsani tamoman boshqa bir tarafga burib yuborish imkoni bo'ladi yo'q narsani bor qilib aytish imkoni bo'ladi man buni alohida aytayotganim bunga o'xshash narsalar juda ko'p har kuni bir necha marta bo'ladi kitobingizda uni yozibsiz kitobingizda buni yozibsiz deyishadi qani qayerda yozibman desam gap boshqa kitobdagi gap boshqa demak kitobga suyanib gapirayotgan odam avval kitobni o'qisin uni tushunsin keyin birovga gapirib xosatan mana bunga o'xshab savol qilib yo'llanayotgan paytda demak o'sha yerdagi gapni aniq nimaligini bilsin makkaga borgan degan gap yo'q man makkadan madinaga borganman tushda ko'rdim degan gap yo'q bu yerda istiora qildim desa tushda ko'rdim deydi demak bunaqa gaplarni birovga nisbat berish hujjat qilib u odamni demak munosabatini yoki boshqasini bilish ma'nosida bo'lsa aniq bir harakat qilish kerak shuning uchun hmm. birovdan ko'chirma gap gaphiryn kitobdagi gaplarni aytayotganda boshqa yoqqa burib buribuorish ularni bunday demak shaharlarni boshqasini atao qilgan amalni umuman yana boshqa bir tarafga ko'chirib yuborish ma'nolari bo'lmasligi kerak bunday paytda aniq va o'sha bor narsadagi narsani avval tushunishga urinish kerak keyin yanakeyin boshqa gaplarni aytsa bo'ladi